Bismillahirrahmanirrahim. Abu Ubayda Mohir ibn Salih al-Mubarakning Fathul Mughis fi Sihri wal Hasadi va Masul Iblis. Ya'ni sehr, hasad va iblis alayhi la'naning ushlashidan shar'iy saqlanish yo'llari kitobi asosida tayyorlandi. 9-chi sehr turi uylanishlik, turmush qurishlikni oldini olish yoki boshlanmasdan tugatib qo'yishlik sehri. Bu holat qanday yuz beradi? Nafrati qalbida jo'sh urib turgan juda bir makkora inson bir pastkash sehrgarning oldiga keladi. Undan falonchaning qiziga nisbatan yo falonchaning o'g'liga nisbatan sehr qilishlikni istaydi. Nima uchun desa, o'sha uylanmasin, turmush qurmasin. Sehrgar undan uning ismini, onasining ismini so'raydi. Va unga tegishli bo'lgan, ya'ni sehr qilinishligi lozim bo'lgan kishini, unga tegishli bo'lgan biron bir narsasini so'raydi. So'ngra sehr amalini boshlaydi. Unga bir jin yoki bir necha jinlarni mana shu sehr paytida bo'yinsindirib qo'yadi, shu ishga yuklab qo'yadi. Haligi jin qizni oldiga boradi va bu qizni atrofida aylanib yurib unga kirishlik yo'llarini qidiradi. Qizni ichiga 4 xil uslubda kirishligi mumkin ekan. Ya'ni qiz 4 xil holatga tushib qolsa, ana o'shanda uni ichiga kirishlik ehtimoli bo'lar ekan. Birinchisi, juda qattiq qo'rqishligi lozim ekan. Qiz qattiq qo'rqgan paytda ichiga kiradi. Yoki qattiq g'azab bo'lganda uni ichiga kiradi yoki 3-chi holati qattiq g'aflatga tushgan holatda. 4-chisi esa shahvatga berilgan paytda, ya'ni o'sha zino haqida yoki boshqa bir shahvatlar to'g'risida xayol surib turib, uni ichiga kirishlik ehtimoli bo'lar ekan. Mana shu 4 tala holatga tushishlikdan qizlarimiz, yigitlarimiz ehtiyot bo'lishlari kerak. Bu hammasi shaytonning vasvasalari. O'sha vazifaga yuklangan jin esa ikki xil holatda bo'ladi. Birinchisi, yoki o'sha ayolning ichiga kiradi-yu, uning har bir oldiga keladigan, nikohlanmoqchi bo'lgan, sovchi yuborgan yigit bilan uchrashganda uning ko'kragida bir torlik, siqilishlik paydo bo'ladi. Ya'ni bu ichkariga kirib olib qiladigan ta'siri. Ikkinchi holati bu haligi qizni ichiga kira olmaydi, kirishlikka qodir bo'la olmaydi, qiz taqvodor chiqadi. U qattiq qo'rquvdan, g'azabdan va qattiq g'aflatga tushishlikdan yoki shahvatga berilishlikdan o'zini tiya oladigan, o'zini ushlay oladigan bo'ladi. Lekin sehr o'z ishini baribir bajaradi-da. Tashqarida atrofida yurgan jin esa unga xayollantirishlik sehri orqali ta'sir qiladi. Ya'ni uchrashuvga chiqqan paytda yigitning ko'ziga qiz yoki qizning ko'ziga yigit juda bir badbashara, xunuk bo'lib ko'rinadi. Ya'ni bu vasvasalar orqali yuz beradi. Mana shunda ham, demak, sehr o'z ishini qilayotgan bo'ladi. Agar sehr ularning ustida, ya'ni qiz yoki yigitning ustida sehr juda bir kuchli holatda yuz bersa, sehrning kuchi qattiq bo'ladigan bo'lsa, yigit qizning oldiga kelganda yoki uyiga kirganida eshikdan kirgan zahoti yo'q yoki o'sha uchrashuv paytida yigitning ko'kragida qattiq torlik paydo bo'ladi va ko'ziga har qanday bir ilonmi, chayonmi, shunga o'xshagan hayvonlar ko'ziga ko'rinib ketadi. O'zini xuddi qamoqxonada his qiladi va qaytib bu xonadonga kelmaslikka ahd qiladi va qochib ketadi. Mana bu ham sehrning ta'siri bo'ladi. Endi uylanishlik yoki turmushga chiqishlik sehrining belgilari qanday bo'ladi desa, tajriba olimlari aytadilarki, sovchi kelishni boshida va oxirida yoki umuman turmushga chiqishlik asnosida haligi qizda har qancha dori ichmasin, bosh og'rig'i, migren hech tugamaydi. Ikkinchi holati
Ko'kragida juda qattiq bir torlik, tanglik his qiladi. Xosatan asrdan to kechning yarmigacha davom etishlik ehtimoli bor. Yana keyingi bir belgisi, nikohlanuvchi keladigan yigitlar ko'ziga juda bir badbashara, xunuk ko'rinish aks etadi. Keyingi bir holati, uning fikrlashida aniqlik, tiniqlik bo'lmaydi. Kirdi chiqdi bo'lib qoladi. Fikri bir tarzda fikrlay olmaydigan, balki fikrlar qo'yilib keladigan va ularni boshqara olmaydigan, shurudu zehni degan termin bor, ana shu holatda bo'ladi. Keyingi bir belgisi, uyqusida behalovatlik juda ko'p bo'ladi. Ahyon-ahyonda oshqozonida ham og'riq his qiladi. Ko'pincha umurtqaning eng pastki qismida bir og'riq his qilib yuradi. Uni tabiblar davolay olmaydigan bir og'riq bu. Bu o'sha sehrni ketkazishlik bilan, sehrni yo'q qilishlik bilan davolaniladi, qo'yiladi. Sehr to'g'risida ba'zi bir muhim ma'lumotlarni ham berib o'tganlar. Birinchi ma'lumotimiz shuki, sehrning belgilari shaytonning ushlash belgilari bilan ham bir-biriga o'xshab ketishligi mumkin. Chunki baribir o'sha ikkalasi ham sehrda ham jin o'z ishini bajaradi. Sehrda ham jin kelib, vosvos qilishligi, xayollantirishligi yoki ichiga kirib qandaydir ta'sirlarni o'tkazishligi mumkin bo'ladi. Va bu narsa ayni o'sha shaytonning ushlashligi belgilariga ham muvofiq keladi. Ya'ni unda sehr yo'q, balki shaytonning o'zi, qaysidir bir jinning o'zi o'sha erkakni yoki ayolga ta'sir qilib, o'zining unga nisbatan qandaydir qiyinchiliklarni yuzaga chiqarishligi mumkin. Demak, bular ham bir-biriga o'xshab qolishligi mumkin. Bularni ajratishlik uchun biladigan odam bilan maslahat qilishlik zarur. Yana ikkinchi maslahat, ikkinchi ma'lumot shuki, agar sehr qilingan odamning oshqozonida doimiy og'riq paydo bo'lsa, demak bu sehrning turi yo ovqat yeyishlik orqali yoki suv ichishlik orqali yuzaga kelgan. Ya'ni pishirilgan ovqatga sehr qilingan, yoki ichiladigan suvga sehr qilingan va u iste'mol qilgan. Mana shu uchun oshqozonida doimiy og'riq paydo bo'ladi. Ya'ni siz ovqat ratsioniga e'tibor qilsangiz ham, tabiblarning maslahatiga amal qilsangiz ham, baribir oshqozoningizda og'riq paydo bo'laveradi. U tabiblikka xos, tabiblik emas, bu sehr bu. 3-chi maslahat shuki, Qur'oniy oyatlar bilan davolovchi kishi, ya'ni shu bilan davolanib yaxshi bo'laman deydigan kishi ikkita shartga amal qilishligi kerak. Birinchisi, avvalo Allohning amriga istiqomatda bo'lishligi kerak. Ya'ni Alloh taolo buyurgan ishlarni bajarishlik, haromdan saqlanishlik, halolda bo'lishlik, Alloh buyurganini bajarishlik, qaytarganidan qaytishlik, Allohning farziyatlariga e'tibor berishlik, bularning barchasi istiqomat deyiladi. Ikkinchi holat shuki, ikkinchi shart shuki, siqatul marid, ya'ni kasalning, men davolanaman deydigan odamning ishonchli bo'lishligi, ya'ni Qur'on oyatlariga ishonchi bo'lishligi, iymonli bo'lishligi, unga qanoat qilishligi, ixlos qilishligi. Mana shu ko'rinishda bo'lsa, ikkala shart ham yuzaga chiqsa, inshaalloh u odam shifo topadi. Keyingi ma'lumot shuki, sehrning katta turlari qanaqa tur bo'lishligidan qat'iy nazar, katta turlari ko'proq kechqurunlari ko'kragida torlik his qilishlik belgisi yuz beradi. Ya'ni ko'p sehrlangan odamlarda ko'kragida torlik, ko'kragida bir zerikish, bir siqilish his qiladi. Bu ko'pincha kechroq yuz beradi. Keyingi ma'lumot, sehrni o'rnini bilishlikda ikkita ish bo'lishligi mumkin. Ya'ni ikki yo'l bilan sehr qilingan joyini bilishlik mumkin. Misol uchun, sehrgar birovni sehr qilgan paytda sehr qilingan narsalarini qayergadir borib ko'mishligi yoki qayergadir borib tashab qo'yishligi
Yo yerinin üstida bo'lishi mumkin, yo yerinin ostida bo'lishligi mumkin. Qayerda bo'lishligini sehrgar va o'sha jin bilishligi mumkin va Alloh biladi. Demak, birinchi variant bu bilishlikda. Sehr qilingan odamni ruqya qilayotgan paytda jin xabar beradi. Yo kasalning tili bilan xabar beradi, yo to'g'ridan-to'g'ri xabar beradi va u ruqya o'qiyotgan odamni qaysidir makonga yuboradi, joyga yuboradi. O'sha joyga borib ko'rilganda, agar sehrning narsalari topilsa, sehr qilinadigan narsalar topilsa, bu ba'zan odamning shaklidagi bir o'yinchoq bo'lishligi mumkin, yoki qurf bo'lishligi mumkin, yoki biron bir igna bo'lishligi mumkin va hokazo. Bu sehrgarlarning narsalari ko'p. Qanday sehr bilan qilgan bo'lsam, Allohning la'nati bo'lsin ularga. Ana o'sha sehrni o'sha joydan topadi, sehr qilingan narsalarni. Agar topsa, demak jin to'g'ri xabar beribdi, rost gapiribdi, sehr bekor bo'ladi. Va lekin yolg'on gapirsa, bu jinlarning ko'pisi o'zi yolg'onchi. Demak, yana o'qishida bardavom bo'laveradi, to o'sha xabar ma'lum bo'lguncha. İkinci holat bor. İkinci holati shuki, kasal, ya'ni sehr qilingan odam yoki uni davolayotgan odam kechqurun turib ixlos bilan, ishonch bilan, bir sokinlik bilan, qalbida qo'rquv bilan kechning 3dan 1ida turib 2 rakat namoz o'qiydi. Namozdan so'ng Allohga duo qilib so'raydi. Allohdan o'sha sehrning joyi qayerda ekanligini, o'sha yerga dalolat qilishligini so'raydi. Ba'zan har ikkala odamdan biri yo har ikkalasi tush ko'rishligi mumkin. Tushida o'sha joy aniq bo'ladi yoki sehrning makoni xayolida gavdalanishligi mumkin. Bunday holatlar ham bor. Har kimning qobiliyatidan kelib chiqib bu holatlar yuz beradi. Albatta, u Allohning ilhomi bilan bo'ladi bu ish. فَإِذَا حَدَثَ ذَلِكَ Agar bana şu narsa yüz berse, tazdad şükran. Demek, şükürünü köp aytirishlik kerak. Şükürünü köp aytish kerak. Allah da Allah'a teşekkürler bildirishlik kerak. Yana bir malumot, ruqya o'qiguvchi odam, ruqyani, qora sedananing yog'iga o'qishligi ham mumkin. Kasalga, o'sha yog'dan, og'rayotgan joylarga ertayu kech surtib yurishlikni buyuradi. Mana shu narsa hamma sehr turlariga ta'sir qiladi. Oshqozoni og'risa, oshqozoniga surtadi, ham ichadi. Misol uchun oyog'i og'risa, oyog'iga surtadi, qo'li og'risa, qo'liga, boshi og'risa, boshiga, xullas qayeri og'risa, o'sha joyiga surtib yuradi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamdan rivoyat qilingan hadisda, Sahih Buxoriyda keladi bu hadis. Aytadilarki, fil habbati savdo Shifa'u min kulli da'in illa sam. Qora sedanada har bir kasallikdan shifo bor. Har qanday kasallikdan shifo bor. Kasallikning turi qanaqa bo'lishligini ahamiyati yo'q dedilar Rasululloh. Faqatgina o'limdan davo emas u, ya'ni o'limga ta'sir qila olmaydi. Ba'zi bir insonlar qora sedanani habbatul baraka deyishgan ekan, ya'ni baraka urug'i deyishgan ekan. Xullas, mana shu ma'lumotlar sehr qilingan va ruqya o'quvchi kishilarga oz bo'lsa-da bir yordam bersa, inshaalloh maqsadga muvofiq bo'lar edi. Abu Ubayda Mohir ibn Solih oli muborak so'zlarda davom etib, sehr to'g'risida yana quyidagicha ma'lumotlarni beradilar. Aytadilarki, har bir musulmon sahih sunnatga muvofiq amal qiladigan ruqya o'qiydigan domla bilan odamlarni aldaydigan dajjol sifat sehrgarlarning orasini ajratishlik uchun ba'zi bir belgilar bor, ana o'sha belgilarni sizga taqdim qilamiz dedilar. Agar siz ana shu belgilardan birontasini topsangiz, muolaja qilayotgan kishida bilingki, u sehrgar bo'ladi, yolg'onchi bo'ladi. Shaks shubhasiz deydilar. Bu belgilar quyidagilar. Birinchisi, agar siz tabibni oldiga borsangiz davolanishlik uchun, sizdan ismingizni va onangizning ismini so'rasa, bilingki, bu sehrgar ekan.
yoki kasalni, kasalga tegishli bo'lgan biron bir narsani, misol uchun ko'ylaginimi, bosh kiyiminimi, ro'molchasinimi, oyoq kiyiminimi, nimanisidir so'rasa, bilingki bu ham sehrgar dedilar. Ba'zan ular muayyan sifatli hayvonni, misol uchun qozoqqa bordim, oq xo'rozni yoki qora xo'rozni so'radi degandek, muayyan bir sifatlik hayvonni sizdan so'raydi. Söyüşlik uchun. U Allohning ismini zikr qilmasdan uni so'yadi va ko'pincha uning qonini kasalning og'riyotgan joyiga o'shani bulg'ab surtadi. Yo'inki bir xaroba joyiga oborib tashlaydi, yo'inki oladida ko'mib qo'yadi. Bu ham sehrgarlik alomati ekan. Yoki o'qishni boshlashligida Qur'onning ba'zi bir oyatlarini yoki suralarini o'qiydida davomida siz tushunmaydigan bir azaimxonlik tilovatlarini yoki umman tushunib bo'lmaydigan tilsimlarni o'qib ketadi. Demak, bu ham folbinlik, sehrgarlik alomati ekan. Yo'inki kasalga qandaydir to'rburchak shaklda, ya'ni katak-katak bo'lgan to'rburchak katakchalar ichida harflarni yoki raqamlar yozilgan qog'ozni qo'liga beradi. Mana shuni oling deydi. Yo'inki odamlardan ma'lum bir muddat bir quyosh tushmaydigan joyga kirib olib, odamlardan ajraling deb buyruq beradi. Bu ham noto'g'ri ish. Yo'inki ba'zan 40 kunlab, ba'zan ma'lum bir muddatda suv badaniga tekizmaslikni so'raydi. Agar mana shu alomat, ya'ni suv tekizmaslik alomati bilinsa, ya'ni kasalga badaningizga suv tekizmang deb qo'shtirnoq ichidagi tabib buyursa, bu sehrgarga xizmat qilayotgan jin nasroniyligi bilinadi. Nasroniy jinlar odamning badaniga suv tekizmaslikka harakat qildirar ekan. Bu tajribadan bilingan amallardan hisoblanar ekan. Keyingi yana bir belgisi, kasalga ba'zi bir narsalarni beradiki, borib falon joyda ko'ming yoki falon joyga oborib qo'ying deb buyurar ekan. Yoki ba'zi bir yozuvlari bor varoqlarni qo'liga berar ekanda, buni oborib uyingizda tutatqi qilib tutating, atrofga hidi tarqalsin deb aytar ekan. Yoki ba'zi bir o'tirganda tushunarsiz so'zlarni g'udirlab, shivirlab o'tirar ekan. Ba'zan esa sehrgar kasalga uning ismini yoki shaharning ismini oldindan aytib, qaysi rayondan ekanligini aytib, u nima mushkulot bilan kelganini oldindan aytib qo'yar ekan. Demak, mana bu belgilarning hammasi sehrgarning sehrgar ekanligi, ya'ni tabibning sehrgar ekanligi bilinadi. Yana bir belgisi bor. Bu ham bo'lsa, kasalga ba'zi bir arab tilidagi bir harflar, u harflarni ajratib-ajratib yozadi yoki oq idishga yozib berib, unga suv yugurtirib, o'sha suvni iching deyishlikka boradi, ya'ni suvni ichtiradi. Bu ham sehrgarning alomatlari. Agar mana shu yuqoridagi alomatlar bilinsa, uning sehrgar ekanligi, tezda uni oldiga boruvchi odam Allohga tavba qilsin va undan o'zini saqlasin, tezda undan qaytib ketsin va boshqa bu joylarga yetib kelmasin. Chunki bu payg'ambarimizning so'zlariga muvofiq bo'ladiki, Rasul akram sallallohu alayhi va sallam aytadilar: "Man ata arrofan fasalahu an shay'in lam tuqbal lahu solatan 40 yawman." Kim bir arrofni oldiga kelsa, undan biron bir narsa so'rasa, uning 40 kunlik namozi qabul bo'lmaydi. Allohning o'zi saqlasin. Boshqa bir hadisda aytiladiki, va man ata kahinan fa sadaqa, kimiki bir kohinni oldiga kelsa, ya'ni folbinni oldiga kelsa, unga ishonsa aytgan har bir so'ziga, faqat kafara bima unzila ala Muhammad, Muhammad sallallohu alayhi va sallamga nozil bo'lgan narsaga, ya'ni Qur'onga kofir bo'libdi. Ya'ni Rasulullohning yo'llaridan chiqibdi, bu islomdan chiqibdi, kofir bo'libdi deb aytadilar. Demak, mana bu ishlarning hammasi Alloh saqlasin bizlarning iymonimizdan ajratib qo'yishligi hech gap emas.